bo'yicha erkak kishining asosiy 3ta vazifasi bor ekan. Birinchisi daraxt ekish, ikkinchisi uy qurish, uchinchisi esa komil farzandlarni voyaga yetkazish. Bugungi kunda xotin-qizlar ham erkaklar bilan yelkama-yelka faoliyat yuritishmoqda. Shu bois bugun ham viloyatimiz yashil makonlari loyihasiga o'zimning munosib hissamni qo'shish maqsadida ishni aynan bugun daraxt ekishga faol ishtirok etishdan boshladim. Bu jarayonda menga Navoiy shahridagi Hayot mahalla fuqarolar yig'inida o'z faoliyatini amalga oshirib borayotgan Yoshlar ishlari agentligi vakili Firuzbek yaqindan yordam bermoqdalar. Albatta, bugungi qum bo'ronlari kuzatilayotgan davrda aynan yashil makonlar sonini ko'paytirish dolzarb masala sanaladi. Aynan biz bugun Shotut ko'chatini tanladik, boisi uzoq yillar davomida uning mevasi ham bahramand bo'lishadi. Qolaversa, yozning jazirama kunlarida soya salqinda dam olishga, maroqli hordiq chiqarishga nima yetsin. Albatta, daraxtni ekib, undan so'ng ketish yo'q. Bu jarayonda men yillar davomida ana bahor pallasida uning ko'karishi, unib o'sishi uchun mas'ulman. Qolaversa, yillar o'tib meva berishini ham nazorat qilishim, kelib kuzatishim maqsadga muvofiq. Shundagina o'z oldimga qo'ygan maqsadimga erishgan bo'laman. Bugun mahallalarda o'z faoliyatini boshlagan hokim yordamchilarining asosiy vazifasi ham nafaqat hududda istiqomat qiluvchi aholining ijtimoiy ahvolini o'rganish, balki ularga kezi kelganda har tomonlama yordam ko'rsatish, tadbirkorlikni yo'lga qo'yishlari uchun imkoniyat yaratish, qolaversa bandlikni ta'minlashga ham munosib hissa qo'shishdan iborat. Xo'sh, bugun mamlakatimiz rahbari tashabbusi bilan joriy etilgan ushbu lavozimga kirishgan xodimlar o'z xizmat vazifalarini qay darajada uddalashga ishonishmoqda. Qolaversa, bugungi kunda Navoiy shahridagi Hayot mahalla fuqarolar yig'inida aynan shu lavozimda ish boshlagan Shavqiddin Jo'raqulov ham o'z vazifasini mas'uliyat bilan ado etishga kirishgan. Ma'lumot tariqasida aytish kerakki, bugungi kunda mahallada 5876 nafar aholi istiqomat qiladi. 843 ta xonadon mavjud. Qolaversa, 1615 ta oila mavjud va ushbu yangi zamonaviy bino 600 million so'm mablag' evaziga yangitdan qurib foydalanishga topshirildi. Bu esa o'z navbatida nafaqat mahalla faollari, balki yaqindagina o'z ish faoliyatini boshlagan hokim yordamchisiga ham bir qator qulayliklarni yaratdi. Aynan iqtisodchi mutaxassisligiga ega bo'lgan xodimning ushbu lavozimga tayinlanishi bir tomondan juda katta mas'uliyat edi. Chunki asosan xonada o'tirib ishlashga odatlangan fuqaro endilikda mahalla bay tizimida ishlashi, xonadon-xonadon yurishi, aholi muammolarini o'rganishi va ularni o'z vaqtida ijobiy hal etishi muhim ahamiyatga ega. Va shu o'rinda hokim yordamchisi mehnat jarayoni bilan band, ishdan biroz uzilgan holatda bizga intervyu bersalar kerak. Demak, Shavqiddin Jo'raqulovga yuzlanish istagidamiz. Assalomu alaykum. Shavqiddin To'lqinovich, sizni bir necha daqiqaga mumkinmi? Albatta, bugun zamon talabi uyma-uy yurish, aholi muammolarini o'rganish, qolaversa ularni o'z vaqtida tizimli, ijobiy, muhimi hal etish va aholining muammolarini aynan mahallaning o'zidayoq hal qilish. Assalomu alaykum. Yangi lavozimga kirishgansiz. Bugundan e'tiboran bu jarayon yanada ham faollik bilan davom etmoqda. Xo'sh, mana shu o'z zimmangizdagi mas'uliyatni bugun qay darajada anglay oldingiz va xatlov jarayonlari qanaqa o'tdi? O'rganishlar olib bordingizmi qisqa fursatda? Bugun biz shu Hayot mahalla fuqarolar yig'iniga men hokim yordamchisi sifatida tayinlanganman. Shu mahallada hozirgi kunda xatlov ishlari olib borilmoqda. Bu xatlov ishlarida bizlar aholining turmush darajasi, ishsizlar soni va masalan namunali oila, o'rta oila va ehtiyojmand oilalarda o'rganib chiqilmoqda. Mahallada bugungi kunda 73 ta ayollar daftarida turayotgan ayollarimiz, 57 ta yoshlar daftarida turayotgan yoshlarim fuqarolarimiz mavjud. Shu bugungi kunda mahallada 33 nafar ishsiz aholi mavjud bo'lib, bu ishsiz aholini ish bilan ta'minlash bo'yicha tizimli choralar ko'rilib borilmoqda. Yaxshi bilamizki, ushbu hududda istiqomat qiluvchi aholi asosan chorvachilik va dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Bu esa o'z navbatida ular faoliyatini kengaytirishga ko'maklashishini taqozo etadi. Xo'sh, bugungi kunda aynan qaysi yo'nalishni biz driver soha deb olishimiz mumkin aynan ushbu mahalla uchun? Bugungi kunda bu Hayot mahallasimizni to'liq o'rganib chiqqanda, shu asosan iqtisodiy yo'nalishi issiqxona va parrandachilikka yo'nalganligi. Biz shuni o'zimga maqsad qilib qo'ydimki, bu yo'nalishni kengaytirish. Ertaga masalan issiqxona yoki parrandachilikka aholiga qo'shimcha daromad manbai yaratish bo'yicha tizimli ishlar
qilish bo'yicha rejalar tuzib chiqmoqda hozirgi kunda. Yaxshi bilamizki, agar issiqxonalarning soni ko'paysa, bu tabiiyki sog'lom raqobat muhitini yaratadi. Bu esa o'z navbatida mana shu hududda faoliyat yuritayotgan tadbirkorlarga biroz yoqmasligi mumkin, chunki har bir tadbirkor daromad ko'rishni istaydi. Bu borada qanday bir hamkorlikdagi ishlarni belgilab olgansizki, aynan tadbirkorlarni ham bu jarayonga jalb qilish va ularning ko'magi hamkorligi ostida aholi bandligini ta'minlash uchun. Bugungi kunda biz bularni ham alohida o'ylab ko'rganmiz. Buning uchun aholi xonadonlarida kooperatsiya aloqalarini o'rnatish orqali yetakchi tadbirkorlarni tanlab olganmiz. Bu yetakchi tadbirkorlar asosan shu aholi xonadonlariga o'zlar mahsulotlarini, urug'chiligini yetkazib berish va keyin uni yetishtirgan mahsulotini o'zi qaytarib sotib olib va ko'chalarga bizlar hozirgi kunda ko'chma do'konlar tashkil etish maqsad qilib qolganmiz. Demak, bunda qanday yangi ish o'rinlarini yaratishga erishiladi? Bugungi kunda har bir kun yangi bitta ish o'rnini yaratish vazifasi qo'yilmoqda aynan hokim yordamchilari zimmasiga. Buni mana shu ko'chma bozorlar orqali ham amalga oshirishni ko'zlagan bo'lsangiz kerak. Shunday. Buni birinchi navbatda bizlar shu ko'chma do'konlar deya uni yetkazib berish bo'yicha, masalan, shofyorlar, rastalarda sotayotgan sotuvchilarni asosan shu ayollar daftarida kiritilgan yoki ishsizlik aholilaridan tanlab olib ular ro'yxatini kuniga masalan, ish bilan ta'minlash bo'yicha choralarni ko'rib bormoqda. Albatta, hali ish faoliyatingizni boshlaganingizga ko'p bo'lgani yo'q, lekin shunga qaramasdan qisqa fursatda aynan muammolarni o'rganganingiz va aniq maqsadlarni qo'yganingiz e'tiborga molik. Mayli, sizni ishdan boshqa uzmagan holda mehnat faoliyatingizni davom ettirishingiz mumkinligini aytmoqchimiz. Biz esa albatta boshqa mutaxassislar bilan ham suhbat qilishni davom etamiz, chunki bugungi kunda hokim yordamchisining bir o'zi ko'zlagan maqsadga erisha olmaydi. Bu jarayonda hamkor tashkilotlarning yonma-yon turishi, yelkama-yelka turishi, ko'maklashishi juda ham muhim ahamiyatga ega. Yaxshi bilamizki, aynan yangi ish o'rinlari yaratish qolaversa, aholini tadbirkorlikka keng jalb etishda tijorat banklari tomonidan ajratilayotgan imtiyozli kreditlar hamda subsidiyalarning ham alohida o'rni bor. Bu borada bank xodimi Isabek Ermamatov bilan suhbatlashmoqchimiz. Mana hokim yordamchilari o'z ish faoliyatini boshlagan, allaqachon kirishgan va bu jarayonda tabiiyki bank xodimlari zimmasiga ham katta mas'uliyat yuklanadi. Aksariyat hollarda imtiyozli bank kreditlarini olish bilan bog'liq holatlar fuqarolarni tashvishga soladi va bugungi kunda aynan hokim yordamchilari bilan hamkorlikda ish olib borish aynan ijtimoiy yordamga muhtoj, bank krediti olish kerak bo'lgan fuqarolarni moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlashda qay darajada qo'l keladi va asqotadi. Bugungi kunda mana bankimiz tomonidan ajratilayotgan kreditlar asosan shu imtiyozli, kam ta'minlangan mana nima deymiz, har bir oila tadbirkor yo'nalishi bo'yicha dastur bo'yicha berilyapti. Bundan maqsad endi asosan shu har bir oilani turmush tarzini yaxshilash maqsad. Shu xohlasa hamkorlikda birgalashib ishlaymiz, bu qiyinchilik tug'dirmaymiz. O'zimiz qo'ldan kelguncha hammamiz shu yerda mana mahallalarga biriktirilgan vakillar bor, bank xodimlari bor, yordam beramiz. Davlat tomonidan ajratilgan har bir mablag' albatta maqsadli yo'naltirilishi kerak. Bu birinchi galda o'sha iqtisodiy taraqqiyotga xizmat qilsa, ikkinchi tomondan aholi bandligini ta'minlash, moddiy ahvolni yaxshilashga ham qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Bugungi kunda mana shu bank tomonidan ajratilayotgan kredit mablag'larining maqsadli sarflanishi qay darajada nazorat qilinyapti va yaqin kelajakda mana shu hokim yordamchilari tomonidan aholiga ko'rsatilgan yordam natijasida olingan kreditlar ham nazorat qilib boriladimi? Ularning aynan maqsadli sarflanishi maqsadli ishlatilishi bo'yicha har chorakda bu tekshirib boriladi bank xodimlari tomonidan. Mana shu bugungacha ajratilgan kreditlar endi ayrim sabablarga ko'ra mana pandemiya anaqasi boshqa bir iqtisodiyotlar hisobiga sal bir ona bo'ldi-yu, lekin bu 2022-yilda beriladigan kreditlar to'liq xudo xolasa nazoratda bo'ladi. Shu maqsadli ishlatilishi doimiy tekshirib boriladi. Mana 2021-yilda qancha aholi mana shu imtiyozli bank kreditlarini olishga muvaffaq bo'ldi? Bu hayot mahallasini anuda tutadigan bo'lsak, 40 dan ziyod fuqaroga berildi, 1 milliard atrofida kredit ajratildi. Mana 2022-yilga xudo xolasa 1 milliard 200 rejamiz bor. Shuni har bir oila tadbirkor yo'nalishi bo'yicha ajratamiz. Ma'lumotlar uchun rahmat. Demak, maqsad aniq, mablag'lar ajratilishi belgilangan, galdagi vazifa o'sha amalga oshirish hisoblanadi, chunki bu orqali aholining real daromadlarini oshirish, qolaversa ularning bugundan mamnun holda yashashiga xizmat qiladi. Yana bir asosiy muhim masala bu shubhasiz aholi bandligi masalasi hisoblanadi, chunki hayotda mamnun holda yashash uchun aholi doimiy daromad manbayiga ega bo'lish kerak. Bu jarayonda aynan hokim yordamchilariga bandlik xodimlari ham yaqindan ko'makchi yordamchi bo'lishlari maqsad
talabga muvofiq bizning navbatdagi suhbatdoshimiz viloyat bandlik bosh boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari Nodir Zoirov bo'ladilar. Yaxshi bilamizki, aholi tadbirkorlikka jalb qilish bu bitta masala, lekin hamma ham tadbirkorlik borasida yetarli bilim va ko'nikmaga ega emas. Buning uchun ularni kasbga o'qitish va yo'naltirish maqsadga muvofiq. Aynan siz faoliyat yuritayotgan boshqarma xodimlari bu jarayonda hokim yordamchilariga qanday yordam ko'rsatishadi? Avvalambor assalomu alaykum. Bandlik bosh boshqarmasi va uning hududiy bo'limlari tomonidan 2021 yilda o'zida 4700 nafar ishsiz va bo'lmagan aholi va o'z kasbiga maqbul keluvchi ish izlovchi sifatida fuqarolar qayta kasbga o'qitilgan. Bu borada 2022 yilda haqiqatan to'g'ri aytib o'tdingiz. Har bitta xonadon, har bitta fuqaro tadbirkorlikni boshlashdan oldin tadbirkorlikka bo'lgan ko'nikmasi va o'ziga bo'lgan ishonch past bo'lish holatlari kuzilmoqda. Bu bo'yicha Navoiy viloyat bandlik bosh boshqarmasi monomarkaz orqali har bitta mahallada hokim yordamchilarimiz tomonidan aniqlangan tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan fuqarolarni kasbga o'qitib beriladi. Kasbga o'qitib berish jarayonida kasb murakkablik jarayonida va o'qish qisqa muddatli o'qishlarda stipendiyasiz 3 oygacha bo'lgan o'qishlarimizda stipendiyali kasb o'qitish bo'ladi. Eng asosiy bitta jihatini aytib o'tmoqchiman, fuqarolarimizda ortiqcha sarsongarchilik va qo'shimcha borib kelishlariga yo'l qo'ymaslik maqsadida har bitta hokim yordamchilari bilan shu narsani joriy qilyapmizki, har bitta mahallada o'rganish jarayonida kasb o'qitish ixtiyorida bo'lgan fuqarolarimizda monomarkazni o'qituvchisi kelib, o'sha mahallani o'zida bo'sh turgan bino, faoliyat ko'rsatmayotgan binolardan unumli foydalanib, o'sha yerda o'zi kasbga yo'naltirishni rejalashtirganmiz. Bu 2022 yilda reja belgilanmaganmiz. Sababi bugungi kunda hokim yordamchilarining o'zi aniqlangan kontingentini o'zini o'tgan yilga nisbatan 1.5 barobardan ortig'ini beradi. Bugungi bir oylik rejada o'zida. O'sha uchun bugungi kunda hamma resurslarimiz va mablag'larimiz bor. Bu birgina faqat kasb o'qitish emas, subsidiya mablag'lari umuman Navoiy viloyati bo'yicha 47 milliard mablag' mo'llashtirish rejalashtirilgan va bunga imkoniyatimiz mablag'larimiz respublika tomonidan, bandlik jamg'armasi mablag'lari tomonidan masalalar yechib berilgan. Eng asosiy nuqta bu har bitta tuman bo'yicha avvalgida pullarni taqsimlash bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda har bitta mahalla hokim birinchi o'rinbosarlari bilan birga mahallani bugungi kundagi imkoniyati, ishsizlik darajasidan kelib mahallabay mablag'larni rejalashtirib qo'yibilganmiz. Bu demak, har bitta hokim yordamchisi bandlik jamg'armasiga hokim yordamchisining tavsiyasiga asosan har bitta mahallaga pul moliyalashtirishi faqat hokim tavsiyasi, hokim yordamchilarining tavsiyasiga asosan yo'naltiramiz. Rahmat ma'lumotlari uchun. Albatta, bu kabi islohotlar birinchi galda aholining muammolarini mahalladagina o'zida hal etishga yordam beradi. Bu jarayonda mahalla faollari bilan yaqin hamkorlikning yo'lga qo'yilishi ham maqsadga muvofiq. Assalomu alaykum. Bizning navbatdagi suhbatdoshimiz Navoiy shahridagi Hayot mahalla fuqarolari yig'ini raisi Mirsaid Mavlonov bo'ladilar. Avvalo, mahallaning yangi binosi muborak bo'lsin deymiz. Juda ham qulay sharoitda mehnat faoliyatingizni davom ettirmoqdasiz va aynan shu jarayonda bizni qiziqtiradigani hokim yordamchilarining faoliyat boshlaganligi, siz bilan hamkorlik qilayotganligi aynan faollarning ish jarayoniga qay darajada bir ijobiy ta'sir etadi? Mana yurtboshimizning sa'y harakati bilan hokim yordamchilari lavozimlari kiritildi. Mana bu o'tgan qisqa muddat ichida hokim yordamchilari tomonidan o'rganilgan xonadonlar anchagina o'zini tashkil etadi. Hozir bu jarayon davom etmoqda. Shu hokim yordamchilari lavozimi kiritilishi mahallaga haqiqatan ham dolzarb ekanligi aniq bo'lib qoldi. Uning aytaylik afzalligi oldingi tizimdan ko'ra. Chunki mana shu xonadonlarga ilgari ham kiritilgan, kirganlar. Boshqa tashkilotlar kirgan, bir necha marotaba kirgan, lekin mana shu o'rganish jarayonida hozirgi hokim yordamchilari, mana bizda ilgari bo'lgan mavjud kamchiliklar ham aniqlandi. Endi mana hozirgi vaqtda asosiy e'tibor tadbirkorlikni rivojlantirishga, kichik biznesni qo'llab-quvvatlashga hamda aholi bandligini ta'minlashga qaratilgan harakatlari bu xalqimizni oldida turgan eng asosiy muammolarni hal etishi deb hisoblayman. Shuning uchun mana bu ilgari mana shunday bo'lgan bo'lsa, hozir mana hokim yordamchilari bir marta kirib, o'sha xonadondagi barcha mavjud muammolarni o'rganib, uni o'sha joyda hal etish choralarini ham ko'rmoqdalar. Shu bilan bir vaqtda men aytardimki, mana ilgariki tizimdan ko'ra mana endi biz agar fuqarolarning xonadoniga kiradigan bo'lsak, endi bir o'ylab kirishimiz kerak ikkinchi marotaba. Chunki shu muammolar hal etilgan bo'lishi kerak. Aholi bandligini ta'minlash masalasida mana bizda joylashgan mahallamizda asosiy xonadonlar bu uy xususiy, ya'ni shaxsiy uy joylar hisoblanadi. Shu fuqarolarimizda tomorqalari mavjud. Barcha aytaylik tadbirkorlik rivojlantirish yoki aytaylik tomorqadan to'g'ri foydalanish maqsadida ancha qiyinchiliklar bo'lardi. Mana endi hozir manzilli, maqsadli kirib chiqilyaptiki, hozirda o'zida qisqa o'tgan vaqt ichida
aytaylik tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha yoki aytaylik o'sha oilani qo'llab-quvvatlash yoki oiladagi o'sha ishsiz fuqarolarimizni ish bilan bandligini ta'minlash masalasi hozir ijobiy hal etilmoqda. Bir marta kirgan vaqtda kimga kredit kerak, kimga aytaylik subsidiyalik aytaylik issiqxonalar qurilishi kerak, kam ta'minlangan ehtiyojmand oilalar ham bor-ku. Mana shularga hozir hokim yordamchilari barcha mavjud muammolarni hal etib, bizni mahallamizdagi aytaylik o'n qanotimiz desak hisoblanamiz. Bizga eng katta yordam bo'ldi bu yurtboshimiz tomonidan. Biz o'ylaymizki, mana bu o'zining natijalarini yaqin kunlarda ko'ramiz. Hamda bu qayerda ko'riladi? Biz xalqimizni turmush farovonligi oshganda, ularni ish bilan bandligi ta'minlanganda, chunki ish bilan bandligi ta'minlangan oilada hech qachon ijtimoiy yoki iqtisodiy muammolar kelib chiqmaydi. Turmushimiz yanada chiroyli va farovon bo'ladi deb ishonaman. Mirsaid Saidaliyevich, albatta ma'lumotlar uchun rahmat. Choy uchun ham tashakkurimni izhor etaman. Mehmon do'st xalqimiz, albatta hali ko'p marotaba kelamiz va istagimiz mana shu hokim yordamchilari bilan mahalla faollarining hamkorligi, bugungi shijoat, qat'iyat ularni tark etmagan holda fuqarolarning, hamyurtlarimizning qolaversa hayot mahalla fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi hamyurtlarimizning hayotida o'z ifodasini topadi. Mamlakatimiz rahbari 15 yanvar sanasida bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida prezidentning mahalladagi vakillari deya aynan hokim yordamchilarini e'tirof etgan edilar. Bu ham ular zimmasiga juda ham katta mas'uliyat yuklaydi. Chunki bu jarayonda byurokratik g'ovlar bartaraf etildi. Ularning yig'ilishlarda ishtirok etishi majburiy emas deb belgilandi. Asosiy maqsad hamisha mana shu mahalladagi muammolar bilan shug'ullanishlari, aholining ichiga yaqinroq kirib borishlari, ular bilan suhbatda bo'lishlari, har qanday to'siqni yengishda kamarbasta bo'lishlari maqsadga muvofiqligi aniqlandi. Demak, ular bugun erkin, bemalol o'z mehnat faoliyatlarini amalga oshirishlari mumkin. Bu jarayonda hamkor tashkilotlarning ham qat'iyati, shijoati, hamkorlikka har jihatdan tayyorligi e'tiborga molik va biz reportajimizni yakunlash chog'ida bir narsani aytmoqchimizki, to'g'ri. Hayot mahalla fuqarolar yig'inining yangi binosi bu qaytadan bunyod etildi. Bu aholiga qulaylik yaratdi. Qolaversa, ushbu bino atrofidagi daraxtlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ular ancha avval ekilgan mana shu hududda istiqomat qiluvchi fuqarolar, faxriylar tomonidan va eng e'tiborli jihati shundaki, ularning aksariyati bugun hosilga kirdi. Manzarali daraxt ko'chatlari esa yozning jazirama issiq kunlarida aholini quyoshdan himoya qiladi. Undan davra suhbatlarida, muloqotlar chog'ida nuroniylar bahramand bo'lishadi. Biz esa Ferozbek bilan daraxt ekish jarayonini davom ettirish istagidamiz. Ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz. Daraxtga qanchalik e'tibor va g'amxo'rlik kerak bo'lsa, mahallada istiqomat qiluvchi har bir insonga shunday e'tibor kerak ekanligini eslatib qo'ymoqchimiz. Bu jarayonda esa albatta hokim yordamchilari buni anglagan holda o'z ish faoliyatlarini davom ettiradilar degan umiddamiz. Gulchehra Rajabova, G'ofur Bardayev Navoiy shahridan tayyorlandi. Salomat bo'ling. Biz esa Ferozbek bilan daraxt ekishni davom ettiramiz.